Sen shunday jim ish qilginki, natijasi shovqin bo'lsin. Albatta, manimcha hech kim bir oy ichida eplolmasa kerak. Ham "Marry Me", ham nikoh, ham nikoh guvohnomasi. Bugun esa to'y, qarang, qarang. Bir baxtlisiz. Tog'da eshaklar bilan biz ko'rishib, zagslarda ham o'tib, lekin juda go'zal bo'ldi ZAGS. O'ta go'zal. Hozir bir gap Unutilmas. aytsam, hayron qolasizlar. Chunki man o'qidim-ku uni axir. Bir gap aytsam, hayron qolasizlar. Hozir shu bidir bidir qilganimiz kechqurun to'yxonada qo'yiladi. Yo. Rost. Yo, rostdan. Joylarini kesib tashlanglar. Yo, Feruza opa, mana bor, контроль bor, полный manda xotirlarda. Aytaveradi, qo'yinglar. Manga yetib qo'ymaysizlar, manja yoyilib yotibdi. Shunisi yaxshida. Bemalol. Man Bu Shahlo bilan biz o'zi shunaqa gaplashamiz. Eng qadrdon.